Söz yodlashning 4 usullari. Qanday qilib so'zlarni oson eslab qolish mumkin? Ko'pchilik til o'rganayotgan paytida duch keladigan asosiy muammo bu so'zlarni yodlashning yo'l qo'yiladigan xatoliklardir. Agar siz so'z yodlash texnikasini bilmasangiz, tilni o'rganish uchun ko'p vaqt va kuch sarflab yuborishingiz mumkin. Kartalar usuli. Bu har qanday xorijiy so'zlarni o'rganishning odatiy usulidir. Old tomoniga so'zning uzuni va teskarisiga so'zning tarjimasini yozasiz. Bu tarzda yodlash orqali siz ajoyib natijalarga erishishingiz mumkin. Stikerlar usuli. Atrofingizdagi buyumlarga so'z yozilgan stikerlarni yopishtiring. Ushbu yondashuv sizga vizual xotira orqali so'zlarni yodlab qolish imkonini beradi. Birikmalar usuli. Odatda so'zni yodlashdan ko'ra uni so'z birikmasi farzda yodlash yaxshi natija beradi. Bu usulda siz birgina so'zning o'zini emas, balki bir nechta so'zni yodlashingiz va uni ishlatish o'rni haqida ham bilib olishingiz mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringizga ulashib qo'ying.